Peygamber aleyhissalatu vesselam hadisin devamını merhamet kılıp etebilirler ki Vallahu fi avnil abdi ma kanel abdu fi avni ahihi. Madami ki bende özünün, braderinin yardımda bölerken Allah da Allah o bende yardımcı böler dediler. Karan hadisinin güzelliğini. Bir Müslüman bir Müslümanı bir bende ikinci bendeni yardımda bölerken kim onga yardım beradi? Allah yardımcı bo'ladi deydilar. Biz birodarimizga yardım bersak, ko'mak bersak, bizni yordamchimiz Alloh bo'lar ekan. Endi Alloh yordamchi bo'ladigan bo'lsa, unga qarshi chiqadigan birorta bir zot yo'q. Uni yordamini inkor qiladigan biror bir mahluq yo'q. Agar Alloh bizga yordamchi bo'ladigan bo'lsa, o'tni ham yonmaymiz, suvga ham cho'kmaymiz. Sufi olar bobomiz nima deydilar? Halilulloh uchun yondirdilar nor, qadam qo'ymay o'shal o't bo'ldi gulzor. Halilullohni yondiraman dedilar. Alloh taolo yordami bilan u gulzor u kishiga salqinlik bo'ldi. U kishiga gulzor bo'ldi. U kishini hech bir yerdan kuydirmadi. Yunus alayhisalomni holatlarini bayon qilib sufi olar bobomiz nima deydilar? Baliq og'zida bir sohib karomat chilla o'ldirdi va chiqdi salomat. Suvda bizni olsalar ham, lekin Alloh yordami bilan, nusrati bilan bizni suv ham qarq qila olmaydi. Biz suvda ham cho'kmaymiz. Ana biz bugun mu'min musulmonlarni xalqimizni, elimizni yordamda bo'ladigan bo'lsak, Alloh yordam berar ekan. Alloh yordam bersa, biror bir inson bandasi bu narsaga qarshi qolmas ekan. Bu hadislardan Xudo xolisa bir xulosa chiqarib, bu hadislarni bugun kunlikda hayotimizga olib kirib, bir-birimizga yordam beraylik, ko'mak beraylik, hamjihat bo'laylik, mehr oqibatda hamjihat bo'lib yashaylik. Birovlarning aybini ochishlik emas, aybini berkitaylik. Birovlarimizga zulm emas, birovlarimizga ko'mak beraylik. Birovlarimizni o'z hollariga do'stlarimiz tashlab qo'yishmas, ularga albatta yelka turib, ularning mashaqqatlariga sherik bo'lib turib, ko'mak, yordam beradigan bo'lsak, Alloh taolo dunyoda ham bizga yordamchi, qiyomatda ham bizga ko'makchimiz bo'lar ekan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam muborak hadislarda marhamat qilib aytadilarki, kim bir musulmonni hojatini chiqarishlik uchun u bilan birga yuradigan bo'lsa, Alloh taolo 70 ming farishtani nozil qiladi. U bandani haqqiga duo qiladi, istig'for aytadi. Qachoniki u banda birodarini hojatini ravo qiladigan bo'lsa, bitta haj va bitta umrani savobini Alloh taolo ne'mat qilib beradi degan ekanlar. Azizlar, bugun bir-birimizga mehrlik bo'laylik, bir-birimizni hojatimiz chiqarishga harakat qilaylik. Haj bilan umrani savobi musulmon mu'minni hojatini chiqarish degan. Yeyishda, ichishda, kiyinishda nima holatda oldimizga keldi, qarz so'rabmi? Bir mushkuli bilan qo'limizdan kelgan imkoniyatimiz darajasida, ilmimiz bilan, mol-davlatimiz bilan, mansab-u maqomimiz bilan, kuch-quvvatimiz bilan insonlarni yordamda bo'ladigan, ko'magida bo'ladigan bo'lsak, erta qiyomatda Alloh taolo buning mukofotini Xudo xohlasa ziyoda qilib beradi. Dunyoda ham oxiratda ham bizga buni ajr-i savoblarni ulug' qilib beradi. Alloh hammalarimizni ushbu hadisga amal qilmoqlik himmatini, ixlosini, muhabbatini o'z ziyoda qilib berib, bu yurtimizga kelgan musibatlarni Alloh taolo tezda ko'tarib, keyingi hayotlarimizga yana yaxshilikda yashamoqligimizni Alloh taolo o'zi muvaffaq va bardom aylasin. Subhanaka Allohumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant va astagfiruk va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Revgari uz kanali. Saodat izlaganlar uchun. Saodat izlaganlar.